Assalomu alaykum. Otabegus kanalining hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari va chorva simental buqa ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Namuna mahallasidamiz. Agar Sherzod akamning xonadonidamiz. Bu yerdan mana shu ko'rib turganlaringdek simental bir dona simental buqamiz bor ekan, hurmatli obunachilar. Şu novvoz buqa sotilar ekan, shuni narxini chiroyli rudiorolik qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Videolarimiz yo'qsa, like da bosib, do'stu birodarlarga va guruhlarga podalisa qilib turasizlar akalar. Va kanalimizni obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz, iltimos obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Shunga o'xshagan videolarimiz sizlarga muntazam birinchidan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar akalar. Hop, bugun 1-iyun, hafta kuniga payshanba, 2023-yil. Yoz faslining 1-kuni turibdi akalar. Like'ni bosib qo'yasizlar akalar, qani unda syomkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar va aka-ukalar, syomkamizni boshladik. Hop. Mana shu buqa, hurmatli obunachilar, simental. Bu buqamizni yoshi hurmatli obunachilar hali tish buzmabdi. Videonu boshlashdan oldin iki kişi zorga yeplab tishini ochib ko'rsatdik. Ko'rdingiz endi. Tish buzmabdi akalar, 1 yarim yoshdan o'tibdi. 2 yoshga hali borga yo'q ekan. Shu 18 oy, 19 oy. Shuni yoni berdi buqa. Mana. Tri vesa hurmatli obunachilar. Qancha kelar ekan bu jonivor? Yo'g'onligini ko'raylikchi. Mana orqalar. Ha, yo'g'onlik. 700 kiloni bemalol chiqadi akalar, 700 kiloni teparag'ida. Mani fikrimcha shunaqa ko'ryapman. 700 kiloni oshib qoladi. 750 kiloga bormasa kerak-ku. Balkim borib qolar. 730 kilo, 720 kilo ko'ryapman akalar. 700 kiloni tepasida lekin jivoy bo'lsa. Mana. Bo'ylari 152 ga borib qolsa kerak. Mana bag'dan ko'raylikchi, oldin ayoqdan hisoblaganimizda akalar 152 borib qoladi. 145 teparag'ida akalar. Mana simental buqa telefonda qanaqa ko'rinyapti? Uzoqroqdan olaymi mana. Mana hurmatli obunachilar. 152 borib qoladi davolasa. Xo'p, narxini hurmatli obunachilar turishiga 30 million so'm kami bor deyapti. Yo'lda qilib beramiz ishni. 30 million so'm kami bor turishiga. Xohlasa olib boqsangiz ham bo'laveradi. Zot olsangiz ham bo'laveradi lekin mana. Tarozigacha desam taroziga 42 million, 42 million deyman. 42 mingdan ozgina kami bor edi ishni. Taroziga 42 mingdan ozgina o'tib berishar ekan akalar. Turishiga 30 million so'ralyapti. 30 million kami bor. Ozgina o'tib beramiz ishni. Mana. Manzil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Namuna mahallasidamiz akalar. Telefon nomerlarini sallahoga qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Uni sibentallarni qarang. Jonivorlar. Ko'chat uzar ekanlik. Orqani qarang, orqani. Mani fikrimcha bu buqachani hurmatli obunachilar hali yoshiga to'lgan yo'q manimcha. 1 yoshga. 10 oylik, 11 oylik shuning yoniga yerda bo'lgan bo'lsa kerak edi. Masalan, sutga to'yibdi jonivor. Mana, orqani qarang, orqani. Hurmatli obunachilar bu bo'sh yurgan ekanda. Odamdan cho'chiyapti-yu. Mana bu yerda yana bittasi yotibdi. Mana. Qiz jonivor. Oho, mashalloh. Simental qaraydi. U buqa ham qolishmas ekan, narigiga qaraganda. Orqani ko'rsatchi orqani. Mana, mana keladi. Simental qarang, ishqibozlar bormi? Bittadan like'ni bosib ko'rasizlar. Buqamiz ham buqa ekanligi. Mo, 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 jonivor, mo, mo, bir qarab qo'y.
Şu hurmat tomonachilar. Sementlar olaman degan kuyularimizga podlista qilib, videomizni albatta keyin taqish uchun like'ni bosib qo'yasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Albatta. Kanalimizning rivoji uchun. To'g'risi hurmat tomonachilar cho'chiyapman-da. Mana orqani qarang sementlar. Gittiz şöyle kese gerek. Çünkü bazarda hurma tomonacha 772 kilo bu kadar gördüm. Bunun olmasına kalışmaydı da, o şivete de bu siment almadı. O şenge takvasla tarazını piç yapan şimdi. İnkam 700 kilo kere de bu da olasa, bu kadar. 42 bin az yine kamı var, tarazıge, turuşuge 30 milyon kamı var soralı yaptı gelir. Telefon numaralar sallak vada bolada telefon kılorasla. Manzil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani namuna mahallasida. Sherzod akamning xonadonida turibmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yuzlaringizni ehtiyot qilinglar. Natonga o'tib qo'y. Ha, o't. O ana.